Sahroyi ayolning o'g'ilchasi sho'x ekan. Undan zarar ko'rmagan biror kuni yo'q ekan. Qozondagi taomin tepib qochib ketar ekan, mesha to'la suvini sepib qochib ketar ekan. Qarg'ar ekan onasi qilolmasdan ipini qirqib qochganida kir yoyib qo'ygan ipini. Hoy, ipimni qirqmagil! Qalbingga ilm to'lgur, ey meshimni teshmagil, Ka'baga imom bo'lgur. Hayvon dumin kesmagil, beozor bo'l, to'g'ri yur. G'arib yo'lin to'smagil. Ka'baga imom bo'lgur. Demas ekan juvon mark, yaramas, maraz, o'lgur, bo'yning chirigur. Bunaqa qo'pol so'zlar ishlatmas ekan. Bitta ekan qarg'ishi. Ka'baga imom bo'lgur. Niyat ketdi, vaqt ketdi, misli yel yo shabada shu ayolning shu o'g'li imom bo'ldi Ka'baga.